Assalomu alaykum hammaga. Men ismim Muxon Yusuf. Bu videoda olishdan maqsad Lashkariy o'rmoniga, qishlog'iga bormoqchimiz. Manzaralarni ko'rsatmoqchimiz, hammasini, bor narsani ko'rsatmoqchimiz. O'zi shahardan 125 kilometr uzoqda joylashgan ekan. Ko'rib chiqamiz. O'zi arziydiman 125 kilometr masofa bosib, u manzarani ko'rishga arziydiman. Hammasini shu videoda ko'rsatishga harakat qilaman. Okay, let's go. Yo'lga chiqamiz. Kartadan, Yandex karta, hamma kartagidan kerak deb yozsanglar chiqadi. Shunaqa. Hop. Direction. 2 soat 15 minutda yetib olar ekanmiz. 121 kilometr. Lost in your eyes. I can't do well when I can't keep calling you, but I know I tried. Are you gonna leave me now? Can't you be believing now? I can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I tried. Are you gonna leave me now? Do'stlar, manzarani qaranglar. Hozir mana shunaqa joyga keldik. Biz mana shu yerda to'xtadik. Aynan mana shu yerda biz rasmga tushmoqchimiz yo'lda. Juda ham go'zal. Ayniqsa bu yerda qishda kelsa zo'r ekan, chunki bu yerda qishda qor bo'ladi. Juda ham chiroyli bo'ladi rasmga tushish. Очень красиво. Für immer und mich, hab keine Heimat. Xo'p, do'stlar, biz уже Lashkariyga kelib bo'ldik. Prям asfalt tugashi joyigacha keldik, oxirgi qismiga. Mana shunaqa uyda turadiganlar informatsiya. Uyda stoyanka berishar ekan. Biz mana shunaqa stoyankaga qo'ydik. Stoyanka narxi 15 ming so'm ekan. Mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, tapchanlar bor. Bu yerdan tapchan biz oldik. 200 mingga katta tapchan oldik. Shu hozircha. Keyin shu bilan paxotga chiqib ketamiz biz. Mana bunaqa tapchan oldik biz. Mana bu yerdan ko'rasizlar, odamlar hiking qilishga chiqib ketyapti. Biz ham shunaqa hiking qilishga shunaqa chiqib ketsak bo'ladi. Buni ham hali shuncha odam chiqib ketyapti. Ozginchadan keyin chiqamiz. Mana bu birinchi podxod, birinchi tog'ga chiqqan qismimiz manzaralari, mana ko'rsanglar bo'ladi. Olsangiz, tasvirlarni chiroyli manzaralarni ham qaratib qo'ydi. Bu birinchi boshlang'ich manzara пока что.
yaxshisi shu. Qo'ldan kelib. Bilaman. Mana biz hozir suvga ham kirib oldik o'zi. Mana masjidda suvga kirib oldik. Yana tepada 100 metr tepaga chiqsak, yana ko'l bor ekan, chuqurroq. Yana pastroqda ham ko'l bor. Bu ham chuqur. Erta ko'proq odam ekan, bu yerda kirdik, kichkinaroq bo'lganiga odam yo'liga shu yerga kirdik. Вот так. Do'stlar,